Двукратный чемпион из Кишлака Dakan To'q. Yaqinda janging face to face bo'ladi. Yana mana shu xo'roz bilan bu kishi. O'zi menga emas, mana shu xo'rozga uylangan. Не проблема, gapiraver to'g'ri. Yo meni tanlang, yo xo'rozingizni deng. O'chir tovushingni. Xafa bo'lma. Meni kechir. Boya qattiq gapiryapman, jahlim chiqib ketib. O'zingdan ham tiling yomon-da, bir gapdan qolmaysan, lekin bo'lsa. Tars yut dedimi, yutib tasha bo'ldi. Yoqimli ishtaha, oqani yaqinda весогонка. Dadil dadilchi. Oo, uyimni olaverам tuxum go'shtlardan. Dadam, men ham go'sht yeyman. Mana ularga tuxum go'shti olib berilma, sizlarga emas. O'tgan safar shilaq qilib turib xato qilibsiz-a. Endi bu jangda french qilaman, hozir tirnoqlarim chiroyli ko'rinadi. Tushundingmi? Bundan buyog'i mediaga ishlamasak bo'lmaydi buni. Mediasi ham kuchayib ketyapti. Ham gonoraring ham ko'tariladi. Ash harom o'lgur to'g'ri mendan ko'p kosmetikasi bor. Jonorim, yeyishni e'tiborim berma. Bugun seni pixingni kestirib kelaman o'zim. Ash xo'rozingizni pixini kestirguncha bolangiz o'nga kiryapti. Olib borib o'g'lingizni pixini kestiring. Quruq xo'roz ushtirib yuravermasdan bolangizni ham o'ylang. Rostdan ham lekin. Bolam o'ylamabman-ku. Variant. Davay, davay, olish. Pixingni, qo'lim tagidan. Soat aylantirib. Jo'shirmay olishay. Porriq odam sharmanda qilding-ku yutqizib. Go'sht bilan tuxum so'raysan, non bilan piyoz chalg'ib urisholmading-ku. Mayli dedi, o'zim urishaman. Faqat xo'roz urishtirmang, xo'roz dedi, menga ham oyimga ham e'tibor bermay qo'ydingiz. Xotin, Ha? Muncha baqirasan. Yering bugundan boshlab o'zgardi. Voy o'lay. Mana Gulsinga xotinjonim. Mana o'limizga. Mana kichkinangga lalaku. Zamonaviy texnologiyalar ishlab chiqarilgan. Xomashyosi ham chet elda keladi. Namlikni o'tkazmaydi, allergiya ham chaqirmaydi. Eng zo'ri, guldi ham zo'ri senga. Voy dadasi, qo'lingizni tez yuving, ovqatsiz aman. Ha, xotinjon. Ozroq qattiqroq pishibdi-da bu. Urushgan xo'rozniki shunaqa bo'lar ekan. To'g'im. Oyoqlaringni aynanin. Sho'rpog'i jeb chopsizlarmi? Я грузатым дидани, я намасаджидани, я грузатым.